Akalar, yangi qo'riqqa kelganmiz. Xudo xolasa, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Qo'ylarni o'ta ham серьёзный lari kelgan bugun Diyorbek do'stimizga. Diyorbek, Zoomsiz? Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, yangi partiya qo'ylarimiz keldi. Mana. Narxlari juda qulay. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Mashalloh. Manfaatli, chiroyli video bo'ladi, Bahramjon. Arzon qilib chiqarib berasiz bugun Yangi mana. qo'zlar mana. Narxlari Quloq juda qaranglar. tushdi, Bahramjon. Jonivorlarni. Qo'chqor tayyorlar bularda ham. Ikki partiyasi bitta qo'ra, Bahramjon. Mana. Like bosib turaverasizlar. Biz video съёмка ni boshlayveramiz, Diyorbek. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, ashaddiy obunachilarimiz, kanalimiz kuzatuvchilari, YouTube ishqibozlari, akalar. Va xolosa, bugungi videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib turasizlar. Katta partiya yetib kelgan Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan inshaalloh sovliqlarda o'ta ham серьёзный lari qo'y qila olib yuraman degan akalarimizga yosh variantlardan bugungi xolosa ikkinchi partiya chiroyli video обзор qilib beramiz, akalar. Videoni boshidan like bosib qo'llab-quvvatlab, kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosib turasiz, inshaalloh narxlar arzon bo'ladi, akalar. Bugun hafta kuniga shanba, 2026-yil 18 iyul, akalar. Xudo xolosa, biz video съёмка larimizni o'sha arzonchi nomi bilan tanilgan Diyorbek qo'rasiga kelganmiz, yangi qo'rasiga. Diyorbek, Charchamay, siz charchamay. Ishlar yaxshimi? Obunachilar, xudo xohlasa, Bahram, ikki partiya qo'yamiz. Ikki partiya. Ma'noli qilib qo'yamiz. Yana davomi bor-u. Uni 2-3 kundan charchani chiqarib qo'yamiz. Bo'ldi. Like Xudo bosib, xohlasa, kanalga obuna bo'lib turibsiz. Mana, akalar, haqiqiy go'zallaridan, zo'ridan yillar davomida qo'y qila olib yuraman, nasl olaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz, jo'natib qo'yasizlar. Hamma dumbarazrizlari Ярочка qo'zlarni zo'rdan hamma keldi. joylariga kelgan mana. Hammasi tug'magan varianti. Rangi Yoshidan, boshlariga Bahramjon. bittadan e'tibor berib qo'yinglar. Aldansang ham yoshiga aldan degan variantlardan ekan bugungi. Ha, xuddi shunaqalardan. Hop, Bahramjon. Diyorbek, birinchi partiyaga nechta soni? Ular bunisi qarang. Mashalloh, like bosib qo'yinglar, akalar. Нормальный qo'chqorni qo'shib, Soni zotni olib 13 yuraman degan dona, akalarimizga Bahramjon. tavsiya qilamiz. 13 dona soni, 13 dona. hammasi sovliq, urg'ochi. Tug'magan varianti, Bahramjon. Tug'magan variantidan. Tug'magan varianti. Xolosa yoshagan akalar hali Yosh hali. 7 yil, 8 yil xolosa bolasini olib mazza qilib boqasizlar. Mana dumbalarni qaranglar, jonivorlarni haqiqiy zo'rlaridan. Badan zo'r, Bahramjon. Сразу avgustda qo'shsang deb turing. Bemalol ochaveradi. Tayyor. Tayyor, badaniyam mana, qo'chqorga qo'shishga tayyor akalar. Bitta yaxshi qo'chqorni olib qo'shib qo'yasiz, xolosa bolasini olib boqaverasiz. Semirtirib olay, et kirgizib olay demaydi. Mana. Yo'q, badallari ham Tayyor, yaxshi badani ekan ham o'zi zo'r. mana jonivorlar bellarini qaranglar. Mashalloh. Hop, Diyorbek, yebishlardan muammo yo'q a? Yebishlardan bir hafta 10 kun bemalol sinab o'shaveradi. 10 kun sinov muddati bor, akalar. Bemalol sinov muddat Yeb ichganda shunaqa, Bahramjon. Badan zo'r hammasi. Ko'rib turibsizlar, yana yemasa badan bunaqa bo'lmaydi, akalar. Haqiqiy Semiz zo'r rahmat. variantlar. Hop, Diyorbek, bo'ybaslar nima deymiz? Bo'yvaslar, Bahramjon, 80 plyus qaranglar, 80 ga olishaveradi bemalol. 80 ga olaverasizlar mana baylar. Ikkana qo'y yo'q. Hammasi oyoq qo'l uzun variantlaridan akalar. Va xolosa. Dumbalari ham tikka, Bahramjon. Yoshni nima deymiz, yosh oyligini? Yosh oylik, Bahramjon, 11 12 oylik. Quloqlarini qaranglar, jonivorlar. Hammasini pashт qulog'i butun ekan, akalar. Dumba разрез lari ham o'ta kebergan. Narxini nima deymiz, Diyorbek? Bahramjon, narxi arzon. Buni So'mdami? So'mda tay ko'p, narxini yo'lda qo'yamiz. Ko'ryapmiz, kanallar buni solishtiramiz. Narxini bir joyga olishganda, Bahramjon, 7 milliondan qilib beramiz. 7 milliondan qilib berasiz. Ha. O't beradigan yeringiz bormi? Ha, o'tib beramiz, Bahramjon. Xolosa, akalar, xayri bordi, barakasi bor deyman aka. Kami ham bor 7 milliondan, Bahramjon. Qo'y qimmat arzonligida emas, qo'yni sifatida, akalar. Sifati Ko'rib yoshida, turibsizlar, yaxshi narsa hamma joyda pul. Bu qarang. Bu qarang. Ana shunday ko'rsataylik, bu jonivorni quloq qaranglar. Eni ham o'ta dahshat ekan qulog'i ham. Quloqlari ham hamma yo'lda. Qaranglar. Badallarini ham qarang. Jonivor. Dumba разрез lari o'ta keng. Haqiqiy olib qo'chqorga qo'shib mazza qilib boqadigan variantidagi qo'ylar kelibdi, akalar. Bosib yuboradigan joyida xolosa kelishtirib bering buni 7 million demang, Diyorbek. Bahramjon, buni mayda-chuyda qilmaylik. 100 mingdan o'tib beramiz buni. To'g'risi gap. 7,5 bunaqa emas mana. 7 milliondan dedik. Yana o'tadigan 69 dan. joyi bor. 6 million 900 dan hammasini oldim desa yana o'tib beraman, Bahramjon. Mana mashalloh. Telefon qilaverasizlar, akalar, 6 million 900 dan yarashmayapti, Diyorbek. Bahramjon, yana 100 dan o'taman, 6 million 800 dan. Realni oldim degan odamga yana o'taman. Доставка Real qaygacha? oluvchi odam bo'lsa telefon qilsa bo'ldi. Samarqand, Buxoroga to'g'ri O'zbekiston bo'ylab. Barakasini bersin. 6 million 800 dan, akalar. Va xolosa telefon qilib aloqaga chiqib ishni bitiraverasizlar. Inshaalloh. Qo'yni narxi qimmat arzonligida emas, qo'yni o'zida, akalar. Qo'y bilan qo'yni farqi bor. Bittadan like bosib, solishtirib olaverasizlar любой kanalga, lekin qo'ylarni sifati yaxshi darajada, akalar, ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa keyingi partiyalarga o'taveramiz a? Tanlab olishga nima deymiz? Aytib Tanlab ketaylik. olishga baramcha 7 million 200 mingdan любой ushlab olishadi. 7 million 200 mingdan tanlab olishga ketaveradi akalar. Keyingi partiyaga o'taveramiz. Bitta ham, ikkita Ikkinchi partiyamiz ham chiqib kelyapti mana. Xudo xolasa ikkinchi partiyaga ham o'ta ham zo'rlaridan akalar mana. Hammasini qulog'i zo'r ekan qo'yiladi. Qo'ylar zo'rdan, Bishkekdan keyin yangi partiya baramcha bu. Qirg'iziston akalar. Mana. Birinchi qo'l bizga keladi baramcha. Jonivor. Uchinchi qo'l, to'rtinchi qo'l Qaranglar, bo'lmaydi. oldidan tulashni boshlabdi jonivor. Juni ham olinmagan Yana buni ekan. quloqlarini olib qo'ying baramcha. Hamma joylari kelgan ekan. Tiyanshandan ham bor bitta mon qarang. Suyak katta ekan shu qo'y. Suyak o'ta katta. Qo'ybasini qaranglar. Endi ekishga buzdi mana. Mana akalar, ekishga endi chiqdi. Tug'magan varianti baramcha. Yosh kattasi umuman yo'q ekan. Umuman yo'q. Hammasi yosh Olti variantidan ekish akalar. baramcha, qolgani qo'zi. Mana. Badani Dumbasini zo'r qaranglar. bo'ladi. Hammasini bitta bitta bir qator olib. Oyoq qo'li uzun variantlaridan akalar. Xudo xolasa ulgurib qo'yinglar. Ikkinchi partiyamizga nechta soni Diyorbek? Partiyamizga soni 11 dona baramcha. 11 dona ozgina sozgina variantlardan, lekin Ozginasidan. o'ta серьёзный lardan qo'yiladi. Yeb ishlari ham yaxshi baramcha. Yana bir Muammosi hafta yo'q. bemalol sinab olishaveradi. Mana dumbalari ham o'ta kelishgan variantlar. Olasidan deganlarga mana bitta olasidan ham bor. Ola pakkisi ham bor ekan a. Jonivorlar qaranglar. Badani ham zo'r baramcha qo'yiladi. Haqiqiy zo'ridan. Ikki partiya o'zi bitta kelgan baramcha, просто bo'lib chiqaryapmiz. Ikki partiyani olsa chiroyli qilib o'tib beramiz. Chiroyli qilib o'tib berasiz, xudo xolasa. Ikki partiya bitta joyda yurgan, bir qo'ra. Mana akalar ko'rib turibsizlar, holati o'ta ham zo'r, sog'lom variantidagi qo'ylar akalar. Qo'chqorga qo'shib, mazza qilib boqaman degan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar akalar. Hop, Diyorbek bo'ybaslari bir xil ekan a, bu balanti ham bor ekan akalar bunda. Ko'rib Baramcha lekin turibsizlar. narigilardan bular jichcha yirikroq. Menimcha Yirikroq. jichcha yirikroq. Ko'rib turibsizlar. Ha. Xolasa mana ular o'zi 85 chiqadi mana Ha, shular. bemalol chiqadi. Baramcha. Bu ham ikki tishga endi o'tdi. Ikki tishga endi o'tibdi, haqiqiy uzun qo'yagan mana shu akalar. Sirasi qochadi baramcha. Hop, Diyorbek. Narxini nima deymiz bularni? Hammasi bitta partiya ekan. 7 milliondan beraman. To'g'risiga ularcha ozgina haligiroqda. Ya 7 million dema, o'tib berasiz 7 dan Diyorbek. Icha yirik bo'lsa ham partiyasi bitta deyasiz, bitta soting optimga bitta bo'shon. Diyorbek, obunachilarga beraman. Arzonroq qilib turing. Mayda juda qilmang. Oxirgi narx ularni 100 beraman. 100 dan Ha, o'shanda narigilarda 100 ming farqi narxi bo'ladi. Barakasini bersin. Telefon odamga farqini Alloh bersin sizga, bo'ldi. Telefon odamga 68 beraman, dan. Barakasini bersin 68 dan. 69 dan berishni olsa, telefon olsa yana ozgina bari 68 dan berib, otangizga rahmat aytib qoldi. Dastlabki Dastlabkasini berasiz. ketdi bular ham. Barakasini bersin. 11 donami son Diyorbek? Son 11 don. Soni 11 dona akalar. 6 million 800 mingdan ketaveradi. Ikki partiya hamma oldimiz 67 dan ketdi. Yana 100 dan o'tib Yana beradi. 100 dan o'tib beraman. Ikki partiya bitta olsa bo'ldi. Akalar, dagarcha savdo bo'ldi haqiqiy bugun. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar mana. Oyoq qo'li uzun yosh variantidagi qo'ylar akalar. Xohlasa hammasini olsalaring 24 bosh ekan, общий soni akalar 6 million 700 mingdan Samarqandgacha доставка si yetkazib beriladi. Ko'rib turibsizlar. Bu qo'ylar bozorda ham ko'p bo'ladi. 7 million 8 million sira bermaydi-da buni uni. Xudo xohlasa qo'chqorga tayyor ekan akalar. Shuni qo'shsalar qo'ydim, qanday turing? Bozorga chiqib. 7 million 7,5 million so'rasam, dehqon so'kyapti-da to'g'risiga. Xohlasa sizda Sizdan olsin 6 million 800 dan ketdi mana. bu. akalar birinchi qo'l kelgan оптом narxda ketadi. Savdogarlar ham foydalanishga olishyapti. Mana shu do'stimiz ham xudo xohlasa sizlar ham ulgurib qolinglar. Soni 24 bosh mana vaqtda ham bor. Akalar qachon kelib mana shu yerga kelsalaring mana ko'ramiz. 24 soat ishga tushgan akalar mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Bemalol. Telefon qilgan aka ukalarimizni ishi bitadi. Bugunga shularmi Diyorbek? Shular baranji bay birinchi qo'ramiz. Bay birinchi qo'ramiz, narigi qo'ramiz ham ularni bir ertaga indinga video qilamiz. Narigi qo'rada Xohlasa keyingi qo'rada qo'ylar ham video съёмка ga chiqadi akalar. Bugunga shularni video съёмка ga chiqardik. Xudo xohlasa laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Sizlar uchun video обзор qilishda charchamaymiz akalar.